Shep qonli jang bo'ladi hozir, bilasizmi shuni? Pizdец qonli jang bo'ladi. Şey ne ovoz kelmayapti? Nima ovozim kelmaydi? Bir. Bor ovozim. Ay, bilaman, o mikrofonni o'chirib qo'yibman ertagina. Albasa ебаный. Qanjigarlar ketdi. Shep pizdец qonli jang bo'ladi, nima demadingiz? Mashq, ibot mashqa. Ibot mashqa, mashqa nima? Ibot mashqa. Против. Qani let's go. Ibot mashaynik против Teo Timur va Guat Team Vaymi, ya? Shep ovozingiz boru, реально tepan eho bilan kelyapti, shep. Ikkita mikrofon yoqib qo'yganmisiz? Endichi. Hozir ham. Mikrofoningiz yaqin turganda to'g'ri kelyapti turadi-yu, birinchi. Normal emasmi? Yo'q, ovozingiz qaytyapti. Qarang, qarang. Endichi. Gapiringchi. Endi normalmi? Yo, yana ozgina borda baribir eho boru. Yo'q. Va Sizga eho bo'lyapti. Streamga normalmi? Şey po'xo'y. Hop ko'ramiz hozir. Hunter Shifu deydi. Qayerdan Shifu? Streamga normalmi? Streamga normalmi Alo. ishlayapti, ha? Bo'l. Bo'l. Ya eho bor ekan. Streamda ham bor eho deyishyapti, shep. Nima qilsa bo'ladi jalab? Stuka bilan. Dovaningizdan qurib nimadirlar qiling, boshida normalniy edi. O'ynaganimizdan keyin shunaqa bo'lib qoldi. Ha. Endi chiqaring. Gapiringchi. Endi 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 alo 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 alo. Bor, bor baribir. Voy, mana birinchi killni Kenfly o'zini hisobiga yozib qo'ydi, Vaymidi urib ketdi va Teo Timurni ham urib ketishyapti hozir. Ikkita shotni o'zini hisobiga yozib qo'yishdi. Nahot Teo Timur bilan Vaymi, o Teo Timur bilan Vaymi qizib qo'yishsa mashinnikda DMga. Endi gapiringchi. Kelmayapti ovozingiz. Ovozim eshitilgani yo'q. Hormanglar, yomon qizlarga bormanglar. Endi gapiringchi. Sizlar tepa oldinglar-yu, Ziko tepa oldinglar-yu. Ana endi cho'tka. Tepa oldinglar-yu, Ziko. Hozir ko'ramiz, Teo Timur vs Mashaynik team. Ibot Mashka против Uy, бля, Ibot yutyaptimi? Ayo. Ikkita shotda olishdi da, da. Vaymidi ham urishdi. Реально? Конечно, Qani брат. ko'ramiz hozir Teo Timur против Ibot Mashka. Goat by me. Yo'q, da da tepa oldinglar. Tepa olish chekilar shep. Da. Ko'ramiz hozir bular push qilishmoqchi emas. Mana bilyapti уже Teo Timurni. Teo Timurni bilishdi. Teo Timur push qilyapti. Hozir Ibot Mashkani oldi. Teo Timur oladimi Ibot Mashkani? Qani ko'ramiz, qani birga bir hozir close fight vaziyat. Ibot Mashka hozir ikki kishi Teo Timurni qiynab yuborsa bo'ladi. Nima push qilishmayapti. Voy, Ibot Mashkani yaxshi. hozir ajoyib. Yo yo yo, Teo Timur hozir olib ketdi. Hozir Teo Timur pozitsiyasini Birinchi shot, o'zgartirmasa. birinchi pochinni ochdi mana Timur. Teo Timur plus V ku. W da o'ynayapti-yu. Voy, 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 voy. Qflydan qanaqa kill bo'lgandi, lekin yaxshi. Vaymi rasmiy qilib yubordi, shep. Vaymi razmen qildi. Gap bo'lishi mumkin 3-2 emas. Hozir bitta shot razница qilyapti hozir. Xato qilish kerak emas deb o'ylayman hozir Teo Timur boru. Hop ko'ramiz 3-2 shotimizni Teo Timurli bemalol comeback qilsa bo'ladi. Vaqtimiz hali dahvahva. Ko'ramiz ibotlar hozir push qilishmoqchi emas, kutishadi. Лучше kutgan yaxshi-da, to'ppa-to'g'ri. Bir-biriga razmen kutgan ham juda juda ham yaxshi bo'ladi. Vaymi litsosidan ko'raylik deyapti. Ana Vaymi. Voy, bir xp qolib ketdi hozir. Yaxshi. Hozir. Kinfly yaxshi o'ynayapti iPad'dami? telefonda. Telefonda. Mana shu suvli emkani hech yoqtirmayman ne bori. TDM'larda sevgisi yu, любовь yu. Oy. Yaxshi deyadimi o'qishunda? Oy, push qilishmoqchi emas hozir. Qanaqadir yo'l bilan hozir bir kishi ashibga qiladi. Voy, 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 Kinfly razmen qilib keta oladimi? Teo Timur yordam berishga. Voy, Vaymidan! Urib yubordi. Gap bo'lishi mumkin emas. Чего, блядь? Vaymidan ajoyib killni Qochib ko'rishimiz urib mumkin hozir bile. Ничего себе. Qochib urib yubordi hammi? Ha? Yeba. Ibotda hozir shoshilishyapti. Hozir killga shoshilyapti. O'sha ana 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 Timur hozir Ibotni urib qo'ydi. Hozir bolalar shoshilishi kerak emas, bo'ldi. Timurni kutishadi endi, Teo Timur jamoasi. Vaymidan info Ikkita bor. shot уже oldinga o'tib ketishdimi? Yutqizib turgan joydan. Vlad Hozir Lisosani ham bitta ko'raylik. Lekin yaxshi konkurensiya ko'rsatib beryapti mashinalik team. Yaxshi hozir Timur. Timur hozir bu yerda Vaymi keldi yordamga. Voy, yaxshi. Ajoyib tarzda hozir razmen o'tdi Vaymiga. Voy, Timur bekor pik qildi, bekor pik qildi bor. Bekor pik qilmaganda Vaymi urib yuborar ekan. 5-7. Birga bir razmen qilishdi, yaxshi. Yapi, bitta olib ketdi, bitta olib ketdi. Sheb yaxshi konkurensiya qildirishyapti, berishyapti. Zo'r o'ynashyapti ikkalovligi ham. Yoqyaptimi? Aha. Invalid. Hop ko'ramiz hozir Vaymi kutyapti, Teo Timur ham kutyapti, Teo Timur bitta hozir. Chap naklon. Voy voy voy, kerak emas, kerak emas chap naklon juda qiyin o'ynatdi. Hozir Vaymi Vaymi- kutyapti va Vaymi o'z hisobiga bitta Zo'r. kill. Ikki kishi bush qilib gap bo'lishi mumkin emas. Ikkalasi Bularni kommunikatsiya qilib o'ynashyapti. Tashlab borib, Juda, juda, bir-biriga juda info şey. berib, low HP qolganini bilib turib, hozir Metga bermaganiga hozir Kenfly jahli chiqyapti. Voy bosish kerak, kishi bosish kerak, как будто. Da bu yerda Teo Timur kelyapti razmenga. voy, yaxshi Vaymi. Buni ham olib ketadimi? Kenfly hozir. Sразу razmen. Billa, shep. Razmenga o'ynashyapti. Lekin bora Kenfly. Ibot urish kerak edi, Ibot urish kerak edi, как будто urish kerak. Voy, Kenfly hozir low HP da qolib ketyapti. Teo Timurdan hozir ajoyib hozir frak ko'ramizmi? A bu yerda Vaymi bosib yubordi va Vaymi Yaxshi Vaymi. hozir Kenflyni urib yubordi. Ibot mashga ham Vaymi urib yubordi. Voy, Timur nima qilyapti? Voy, Ibot yaxshi. Timur nima qildi hozir? Tushunmay qoldimmi yo? Infosi yo'qmi? 9-11. Ikkita shot. Kenflyni joni kamligini ko'rishimiz mumkin. Xil qilishga ulguradi bemalol. Hozir shoshmay o'ynashsa bor, Ibotlar olib ketishi ham. Voy, chap tomonga Vaymi o'tib ketdi. Ko'rmay qoldi. Hozir Vaymini ko'rmay qoldi. Ha, metga bermayotgani jahli chiqyapti. Metga beryapti shekilli. Beryapti. По-моему, Timur hozir o'ng qo'lda turibdi. Vaymi hozir tepadan o'q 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 hozir juda ham akkuratni o'ynab qo'ydi. Kenfly joni почти yarim to'g'ib qoldi. Timur hozir ko'rdi. Voy, Timur yaxshigina hozir damage hozir oldi. Timurni bosib yubormasa, Voy, qanday xato Kenflydan. Xato Kenfly mana shoshdi. Lekin Vaymi xatosiga nuqta qo'yib qo'ydi. Pozitsiyani qarang, olgan pozitsiyalarni qarang. Raveshkani Timur o'zi ushlab hozir- olishi. Vaymi hozir pushqa yuboradi hozir. Buni qarang, siqqanini. Oy, bot hozir yordam bermasa hozir qiynalib qoladi Vaymiga. Va gap bo'lishi mumkin Zo'r. emas, yordam berdi. Cover ishlab Gap bo'lishi berdi. mumkin emas. Cover ishlab berdi. Yana ikkita ochko shoshmasdan o'ynashsa, lekin comeback qilish imkoniyati juda katta. Vaqtimiz ham hali ancha bor, 4 minut. To'g'rimi, Shep? Yag'i 1,5 minut qoldi. Voy, 1,5 minutmi? Onasining samitda 4 minut ko'rinyapti jala. Streamdan ko'rdim hozir. Bular 1,5 minut ichida hozir 3 ta shot olarmikin? 4 ta даже. Ibot pozitsiyasini almashtirgisi kelmayapti, push qilgisi ham kelmayapti. Hozir Kenfly botdan nima qiladi endi? Endi nima qildi hozir Voy Kenfly? voy voy, qanaqa xato bu? Qanaqa xato? Ikkita solo игрок litaryapti. Kim solo? Voy, Kenfly botdan TikTok ishlayapti editga. Qani ham Kenflyda bitta ajoyib kill ko'ramizmi? Qani Timur push qilyapti, close fight kim olib ketdi? Voy, yaxshi Kenfly. Kenfly. Bitta shot разница qoldi. Ajoyib hozir. Yana Bitta shot shoshmasa hozir Yana bitta shunaqa xato juda qimmatga tushishi mumkin Teo Timur komandasi a'zolariga hozir. Ibotga o'tkazingchi Ibotga. Ibot hozir Ibot bu yerda kutyapti. nima Kenfly qilyapti kutyapti. Ajoyib o'yin bo'lyapti hozir lekin Shep juda plotniy o'yin bo'lyapti. 12-13, 30 sekund vaqt qoldi. 30 sekund hozir Agar Teo Timurlar chidab bersa. Voy, yaxshi Timur, ajoyib пик. Keflaydan navbatdagi Manimcha, xato va jiddiy. Komandasiga juda ham qimmatga tushishi mumkin. Hozir bu yoqdan Ibotni ham urib yuborishi mumkin Timur. Juda ham ajoyib va Keflayni ham olib ketib qoldi. Nima qilyapti bu? Nima qilyapti? Nima qilyapti bu? Shu mana 4-kill. Birinchi minus. Охуеть. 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 Absolute cinema. Mana shu yerda Shep Absolute cinema. O'zini опыт